Assalomu alaykum azizlar, Prof Education kuzatuvchilari. Bu yana men Hamzayev Akbarali, sizning ingliz tili o'qituvchingiz. Bugun birinchi stejimizning 15-chi darsimizni boshlaymiz. Bugungi darsimiz yes no questions and WH questions. Ya'ni maxsus va umumiy so'rov gaplari haqida gaplashamiz va undan keyin object subject questions, ya'ni ega va to'ldiruvchiga savol berishni o'rganamiz. Juda ko'p abituriyentlarimiz bizda who knows him bilan who does he know ni farqiga borishmaydi. Ya'ni to'ldiruvchiga savol berganimizda qachon ishlatamiz yordamchisini va egaga savol berganimizda. Bugun sizlar bilan u haqida to'g'roq, ko'proq gaplashamiz va azizlar, darslarimizni boshlashimizdan oldin sizga o'sha iProfi bot bizning Telegramimiz Profi Education botiga a'zo bo'lishingizni xohlayman va har bitta o'tgan darslarimizda ko'proq ma'lumotlari, darslari, exercise, ya'ni mashqlari, testlarini siz biz Google Classroomimizda olishingiz mumkin bo'ladi. Rahmat. Agar hammasi tushunarli bo'lgan bo'lsa, biz vaqtni yo'qotmaymiz va darslarimizni boshlaymiz. Iltimos, ekranga qaratsalaringiz. Xo'sh, mana aytib o'tganimizdek, bugungi darsimiz bizniki yes no questions, ya'ni WH questions deb qisqartirib nomlanadi. Ana endi siz bilan boshlaymiz. Interrogative sentence, ya'ni so'roq gaplar haqida umumiy ma'lumotlar. Xo'sh, so'roq gaplar o'zbek tilida ham, ingliz tilida ham ikki xil bo'ladi. Ya'ni umumiy so'roq gaplar, o'zi nomidan aytib turibdi, umumiy so'roq gaplar va maxsus so'roq gaplardir. Umumiy so'roq gaplar ingliz tilida general questions deyiladi, ya'ni general so'zidan olingan, qarang, umumiy. Savollarda ifodalangan fikrni tasdiq yoki inkor qiladigan ha yoki yo'q javobni olish uchun ishlatiladi. Umumiy so'roq gaplar yordamchi fe'llar yoki modal fe'llar bilan boshlanadi. Yana bir marta aytaman, e'tibor bering. Umumiy so'roq gaplar bizda yordamchilar, yordamchi fe'llarimiz, yordamchi fe'l degani biz o'tgan darslarimizda o'zi ko'rib o'tdik. Hozirgi zamon uchun do, does, o'tgan zamon uchun did va modal fe'llar bizni o'tgan darsimizdagi, ya'ni shall, must, have to lar. Hozir chuqurroq o'rganamiz siz bilan. Xo'sh. Questions are usually formed by changing the word order. This means that the auxiliary or modal verb comes before the subject. Auxiliary word and modal verbs are can, have, be, will, shall, must, and etc. And in the present simple, questions are formed by using do, does, and in the past simple, by using did. Yani, nima demoqchi? Umumiy so'roq gaplarning boshida eganing oldida yordamchi fe'l yoki modal fe'l, ya'ni modal fe'lni bilasiz, o'sha can, could, must, shall, o'sha yordamchilarimiz esa o'sha to be, does, do hozirgi zamon uchun. Mana pastda ham yozib qo'yibdi. Agar darak gapda yordamchi fe'l bo'lmasa, ya'ni can, could'larimiz, modal fe'llarimiz bo'lmasa, simple present yoki simple past zamonlarida eganing oldiga do, does'ni yoki did yordamchi fe'llarni qo'yiladi. Asosiy fe'l esa egadan keyin qo'yiladi. Ana endi azizlarim, siz yordamchi fe'l nimaligini bilasiz. Bu ya'ni do, does'lar qachon yordamga kelardi? Inkor va so'roqlarda yordamga kelar edi. Ana endi so'roq uchun biz do, does'ni ishlatamiz. Xo'sh. Ana endi masalan misollarni ko'rishimiz mumkin. Do you speak English? Siz ingliz tilida gapirasizmi? Ya'ni do qo'llanilgan bu umumiy so'roq gaplarga kiradi. Ya'ni bu maxsus emas, general questionsga kiradi. Yoki mana ko'rishimiz mumkin. Can you translate this article? Siz bu maqolani tarjima qila olasizmi? Bu ham general questions. Sababi bu yerda modal fe'l turibdi. Yoki does he live in Chinoz? U Chinozda yashaydimi? Bu yerda ham bizga yordamchi does qo'llanilgan bu umumiy so'roq gapdir. Do you give English lessons every day? Siz ingliz tilidan har kuni dars berasizmi? Albatta, bu yerda ham yordamchimiz hozirgi zamon uchun do chaqirilgan umumiy so'roq gapdir. Xo'sh. WH questions. Ya'ni WH questions ning yana bir nomi special questions deyiladi. Special so'zdan olingan, ya'ni maxsus degani. Ko'pchilik chet ellarda odam bir-biriga o'sha ruhlantirish uchun you are special one deyishadi. Siz maxsussiz, siz yagonasiz deb. Bu yerda ham umumiy so'roq gaplar general question ekan, special question esa maxsus so'roq so'zlar ekan. U nima degani? WH questions start with a question word who, where, what, when, why, how, which. Ya'ni nimaga WH deb nomlanadi? Sababi o'sha WH bilan boshlanadi bu so'zlarimiz.
ya'ni WH mana who, where, o'shaning uchun bularni qisqartirib WH questions va asosiy formal tilda esa special questions deb nomlanadi. Ana endi maxsus so'roq gaplar, ya'ni special questions gapning biror bir bo'lagiga berilgan bo'lib, qarang, biror bir bo'lagiga berilgan, e'tibor bering. Umumiy so'roq gap deysa, unaqa deyilmagandi. Bu yerda maxsus bo'lgani uchun biror bir gapning bo'lagiga berilib, unda who, kim, what, nima, whose, kimning, how, qanday, when, qachon, where, qayerda va boshqa so'roq so'zlar bilan boshlanadi. Xo'sh, masalan ko'rishimiz mumkin. Who bought you this book? Bu kitobni sizga kim olib berdi? Mana qarang, bir gapning bo'lagiga savol bergan, ya'ni kimligini bizda aniqlashtiryapti. Yoki what did you see there? U yerda siz nimani ko'rdingiz? Ya'ni aynan nimaligini so'rayapti. Maxsus so'roq so'z bu sababi. Yoki how did he write the dictation? U diktantni qanday yozdi? Bu yerda ham mana maxsus so'roq so'zimiz joylashgan. E'tibor bering azizlar. Mana bu yerda masalan how did he write turibdi, ham bu yerda did turibdi, ham how turibdi. Aytishingiz mumkin, ustoz, nimaga hozir did gapning boshiga chiqmadi? Chunki siz aytgandingiz, savol yasash uchun egadan keyin turgan narsa oldinga chiqsa, bu savol bo'lishi kerak edi. Nimaga how oldida turibdi? Chunki bu maxsus. Bu maxsusligining sababi bu hamisha gapning boshida qo'llanilishidadir azizlar. Yoki when did he come? U qachon keldi? Ya'ni bu ham maxsus bir bo'lakka berilganligi uchun. Ana endi ularning o'zini qo'llaniladigan joylari bor. Ya'ni people odamlarga ishlatiladigan maxsus so'zlarimiz bu. Who, whose, which one? Ya'ni kim, kimning, qaysi biri? Azizlar, bu which one odamlarga ham ishlatiladi. Masalan, siz ko'chada ketayotgandingiz, tanishingizni ko'rib qoldingiz. Ah, he was my friend. U meni do'stim edi desa, ikkita odam turgan bo'lsa, men aytaman. Which one? Qaysi biri deb. Ya'ni azizlar, odamlarga ishlatiladiganlari bular who, whose, which one ekan. Jobs, things, animals, actions, ya'ni kasblarga, narsalarga, hayvonlarga va harakatlarga what yoki which one ishlatiladi. Masalan, jobga what is a job? Things, narsalarga what is it? Animalsga what animal is this? Actions, harakatlarga what are you doing deyishimiz mumkin. Ana endi bu yerda ham which one bor. Masalan, siz notebook sotilmoqchisiz. Men aytaman, I want to buy this one. Desam, qaramay turgan bo'lasiz-da. Which one? Qaysi biri deysiz? Va place, joylarga faqat bitta where, qayerda yoki qayerga bu gapda kelib tarjima qilinadi. Xo'sh, time, ya'ni vaqtni ifodalovchi maxsus so'roq so'zlarimiz bu when, qachon, how long, qancha tez-tez, what time, soat nechida, how often, how often qancha tez-tez, how long qanchadan beri. Xo'sh, quantity, ya'ni daraja miqdor. Bo'ldi, quantity'ning daraja miqdor biz o'zi bilasiz, sanaladigan va sanalmaydigan otimizga ishlatiladigan maxsus so'roq so'zim bu how much and how many. Qancha deb tarjima qilinadi. Manner, holatni ifodalash uchun. How, qanday qilib, qay holda. Va distance, length, height. Height, ya'ni masofa, balandlik, kenglik, how far, how wide, how long, how high. Ya'ni hammasi how bilan boshlanadi, undan keyin sifatimiz qo'llaniladi. Va oxirida esa reason, sababni ifodalash uchun. Why, nima uchun deb nomlanadi. Xo'sh, ana endi azizlar, subject object questions, ya'ni ega va to'ldiruvchiga savol berish. Yana boya boshimda gapimizda aytib ketgandim sizga, azizlar, buni juda ham ko'p yoshlarimiz qiynalishadi. Qachon biz savolda yordamchi do dasni qo'yamiz, qachon qo'llamaymiz deb. Bu juda ham oson agar siz to'g'ri tarjima qilsangiz. Masalan, if, who, which, or what are the subject of the question, we do not put the verb in a question form. Ya'ni agar biz ega savol bersak, ya'ni e'tibor bering. Kim, qarang, kimga, kimni demayapman. Agar egiga savol bersak,
kim, nima, qaysi so'roqlariga javob bo'lsa, bizga yordamchi fe'l kerak emas. Ya'ni o'zini qo'llaymiz degani. Masalan, mana qaranglar. Harry knows Jane. E'tibor bering. Harry knows Jane. Ya'ni subject bu yerda, ya'ni ega Harry, predicate ya'ni bizani kesimiz know, a object esa Jane. Ya'ni bilamiz-da, to'ldiruvchini biz birinchi darslarimizda o'tgandik, ega gapning boshida, to'ldiruvchi oxirida kelar edi. Ana endi tarjima qilaman. Harry Jane'ni biladi. Ana endi hozir men kimga savol beraman? Men stilkaga e'tibor bersangiz, who, ya'ni Harry turibdi. Harryga savol berishim kerak. Who knows Jane? Mana qarang. Who knows Jane? U, ya'ni qarang. Kim Jane'ni biladi? E'tibor bering. Qarang, yana bir marta aytaman. Kim Jane'ni biladi? Kim dedim. Kimni deganim yo'q. Ana endi qavs ichiga yozib qo'ydi. Who does know? Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Yana bir marta aytaman shuning uchun azizlar. Agar qachonki biz egaga savol berganimizda kim, nima, qaysi savollarga javob bo'lish kerak? Mana yana bir marta o'qib o'taman siz uchun. Harry knows Jane. Harry Jane'ni biladi. Kim Jane'ni biladi? Who knows Jane? Kim, nima, qaysi so'roqlarga javob bo'lsa, bizga yordamchi fe'llar kerak emas ekan. Bu egaga savol berganimizda. Ana endi to'ldiruvchiga savol bersak nima bo'ladi? If, yana shunaqa boshlangan, if, who, which, or what are the object of the question, we put the verb in a question form. Ana endi agar biz to'ldiruvchiga savol bersak, ya'ni kimni kimga, nimani nimaga, qaysini qaysiga savollarga javob bersa, biz yordamchi fe'lni chaqiramiz. Yordamchi fe'lni o'zi nimaligini bilasiz. Mana endi qarang. Jane knows Bob. Ya'ni qarang, Jane knows Bob. Bu yerda bizning egamiz Jane va to'ldiruvchimiz Bob. E'tibor bering. Ana endi tarjima qilaman. Jane Bobni biladi. Ana endi e'tibor bering. Men hozir egaga emas, to'ldiruvchiga savol bermoqchiman. To'ldiruvchiga savol bersak, mana past yozilgan Who does Jane know? Qarang. Who does Jane know? Jane kimni biladi? E'tibor bering. Jane kimni? Boya biz egaga savol berganimizda kim degandik? Ana endi to'ldiruvchiga savol bersak, kimni bo'ldi? Ya'ni Jane kimni biladi? Albatta Bobni biladi. Ya'ni to'ldiruvchiga savol berganmiz. Ya'ni do'stlar, ko'rdingizmi? Bu juda ham oson. Yana bir marta sizga umumiy qaytarib ketaman. Mana ekranda sizga aytaman bu narsani. Azizlar, object subject questions juda oson. Agar qachonki biz egaga savol bersak, ya'ni subjectga savol bersak, kim, nima, qaysi savollarga javob bo'lish kerak? Agar biz to'ldiruvchiga savol beradigan bo'lsak, kimni, nimani, qaysini savollarga javob bo'lish kerak? Ya'ni bizning ko'p abituriyentlarimiz mana shunda chalg'irdi. Sababi azizlar, bu DTM testlarimizda mavjud bu. Bu turdagi savollar albatta bor, ya'ni uchrab turadi, yo'q emas. Shuning uchun buni yaxshilab bilib olishingiz kerak. Va bular haqida bizning mashqlarimizda hammasini siz buni biz botimiz orqali ko'rishingiz mumkin bo'ladi azizlar. Ana endi ekranimizda ham bu mavzuni ham yakunlaymiz. Thanks for watching. Ya'ni sizning vaqtingiz uchun rahmat. Azizlar, yana bir marta aytib o'taman. O'sha birinchi biz ancha darslarimizda o'tib kelyapmiz. Ko'pchilik menga murojaat qilyapti, ustoz, biz bunga ko'proq mashqlar ishlashimiz kerak. Bizni Telegramga tashlasangiz bo'ladimi? Sizga aloqaga chiqsak bo'ladimi? Deb. Azizlar, afsuski biz sizlarga shaxsan tasha olmaymiz Telegramlarga. Bizni o'sha Google Classroomimizga a'zo bo'lishingiz kerak bo'ladi va albatta bizning videolarimizni ko'rib borishingiz kerak bo'ladi. Azizlar, o'ylaymanki bugungi mavzumiz ham sizga tushunarli bo'ldi. Eng yaxshi narsa azizlar, masalan, hozir ko'rdingizmi? O'sha mashqlarni qilish esidan chiqmasin, o'z kitoblardan yoki Google ga yozsangiz, bu ma'lumotlar chiqadi. Chunki hozir tushundingiz, tushungan vaqtingiz qilsangiz, informatsiyani 80% ni olasiz. Rahmat azizlar, biz sizlarni hurmat qilamiz. Sog' salomat bo'ling.